Assalamu alaikum, efirde TTV Yangilikler informasyon dasturu studiyada Dinara Rahimova. To'rtko'l tumanida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shior ostida mahallada du-du gap tadbirlarining 3-chi bosqichi davom etmoqda. Tumandagi Shodlik, Guliston, Ibn Sino hamda Beruniy mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun tumandagi ko'p tarmoqli texnikumida bo'lib o'tgan ma'naviy ma'rifiy uchrashuvda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi deputati Jo'rabek Bekchanov, tuman imom xatibi Do'stnazar Qilichev va boshqa bir qator tashkilot mas'ul xodimlari ishtirok etdilar. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar 2024-yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilinishi, yoshlarga va tadbirkorlarga yaratib berilayotgan shart-sharoitlar bo'yicha atroflicha to'xtalib o'tishdi. Mana bugun To'rtko'l tumani Ma'naviyat va Ma'rifat markazi hamda To'rtko'l ko'p tarmoqli texnikum hamkorlikda katta tadbir bo'layotir. Bu tadbir mana bu yilgi yil yoshlar hamda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash yili munosabati bilan boshlab yubordik. Mana bizning mana shu ko'p tarmoqli texnikum muhtaram prezidentimizning 58-12 farmoniga asosan professional ta'limni yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar asosida Ajinyoz nomidagi pedagogika instituti huzurida tashkil qilindi. Hozirgi kunda malakali kadrlar yetishtirib boryapmiz. Yoshlarni vatan posboni bo'lishga chorlovchi va harbiy sohaga qiziqishlarini oshirish maqsadida tuman mudofa bo'limi, tuman qo'riqlash bo'limi mas'ul xodimlari ishtirokida qurol aslaha ko'rgazmasi tashkil etildi. Ishtirokchi o'quvchilar uchun qo'riqlash xizmat xodimlarining, ichki ishlar xodimlarining hamda o't o'chiruvchilarning ish faoliyati haqida ma'lumotlar berildi. Shuningdek, tadbir doirasida ma'naviy ma'rifiy ishlardagi faol o'quvchilarga Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi To'rtko'l tumani bo'linmasi tomonidan badiiy kitoblar sovg'a qilindi. Tadbir so'ngida madaniyat xodimlari tomonidan kuy qo'shiqlar ijro etilib, yig'ilganlarga o'zgacha kayfiyat ulashdi. Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida mahallada du-du gap ma'naviy ma'rifiy tadbirlari doirasida xalq va armiya bir tan u bir jon tamoyili asosida ma'naviy ma'rifiy musiqiy madaniy tadbirlar davom etmoqda. Tadbir davomida ma'naviyat targ'ibot guruhi a'zolari yangi O'zbekistonni barpo etish borasidagi sa'y-harakatlar, yurtimizda harbiy xizmatning obro'-e'tiborini, yoshlarimiz qalbida armiyamiz bilan faxrlanish tuyg'usini hamda vatan himoyachisidek olijonob kasbga hurmat-ehtirom hissini yanada kuchaytirish haqida so'z yuritdilar. Tadbir davomida bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchilari hamda madaniyat xodimlari tomonidan vatanparvarlik, shukronalik va ko'ngil ochar mavzularda qo'shiqlar ijro qilindi. Kuni kecha Respublika ishchi guruhi a'zolari Beruniy tumani Qiyot mahallasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. Respublika ishchi guruhi Qiyot mahalla fuqarolar yig'inida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishib, hududda mahallaga berilgan 500 million so'm mablag'larining sarflanishi bo'yicha aholi bilan muloqot qildi. Hududda aholining ko'payishi evaziga elektr energiyaga bo'lgan ehtiyoj ortgan va eng ko'p murojaatlar ham aynan elektr energiyasi bo'yicha kelib tushgan. Hozirgi kunda aholi murojaatlardan kelib chiqqan holda 160 kilovolt bo'lgan transformator punkti va 18 dona temir beton ustunlari o'rnatilib, kabel tortish ishlari olib borilmoqda. Natijada 145 ta xonadonga yuqori kuchlanishli elektr energiyasi yetkazib berishga erishildi. Mana respublikamiz ishchi guruhi o'rganish natijasida va aholimizning muammolari bilan o'rganilgan holda 500 millionning hisobidan elektr energiyasiga 115 million so'm pul ajratilib, 5-6 ta ko'chamiz Baxt, Zargar, Oftob, Kasbkor, Shodlik ko'chalarini gaz bosimi pastligi munosabati bilan mana shu yerga 110 santimetrlik gaz quvuri tortilib kelinmoqda va bu yerda shu ko'chalarimizda, shu 6 ko'chamizda endi gaz bosimi yaxshilanadi va xalqimizda muammo bo'lmaydi.
Bundan tashqari mahallaga ajratilgan 500 million so'm mablag' evaziga mahalla binosiga quyosh paneli, Baxt zargar, Kasbkor ko'chalariga tabiiy gaz quvurini tortish hamda Kamolat Baxt ko'chalariga tungi yoritgichlar o'rnatish ishlari olib borilishi rejalashtirilgan. Respublika ishchi guruhi a'zolari mahalla 7-ligining ish faoliyatini ham o'rganishdi. To'rtko'l tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 44-sonli maktabda kasblar ko'kka yetaklar mavzusida o'quv seminari bo'lib o'tdi. Ushbu o'quvchilarni ikkita xorijiy til va bitta kasb-hunarga o'rgatish bo'yicha tayanch maktabida o'quvchi yoshlarni kasb-hunarga qiziqtirish maqsadida kasblar ko'kka yetaklar mavzusida o'quv seminar trening o'tkazildi. Maktabimizda voyaga yetmagan yoshlarni kasbga qiziqtirish maqsadida kasblar ko'kka yetkazar mavzusida o'quv seminari. Unda 44-chi maktab pedagog jamoasi, To'rtko'l tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab-quvvatlash va inklyuziv ta'lim psixolog metodisti Dilorom Abdullayeva, boshqa umumta'lim maktablarining amaliyotchi psixologlari, tumandagi taniqli tadbirkorlardan hunarmand Azamat Soburov, Oysha tortlari shirinliklar ishlab chiqarish oilaviy korxonasi rahbari Muhabbat Satimovalar ham ishtirok etishdi. O'quvchilarni kelajakda ma'lum bir kasb egasi bo'lishiga qiziqtirish hamda kasb sirlarini o'rganishda bilim ko'nikma va malaka rivojlantirish hamda shu kasb orqali tadbirkorlikka qiziqtiruvchi motivatsiyalar berishni maqsad qilingan seminar davomida tadbirkorlar va ayni shu maktabda ta'lim olgan turli soha vakillari bilan suhbat tashkil qilindi. Bu seminarga tumanimizdagi barcha maktab amaliyot psixologlari, texnologiya, kasbiy ta'lim fan o'qituvchilari va mahalliy yakka tadbirkorlar jalb qilindi. Bugungi amaliy seminar treningi juda ham qiziqarli, mazmunli o'tkazildi va barcha ishtirokchilarda, o'quvchi yoshlarimizda katta taassurotlar uyg'otdi. Suhbat davomida tadbirkorlar faoliyatlarida uchraydigan qiyinchiliklar hamda ularni yengib o'tish sir-sinoatlari haqida o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Bu borada dastlab uy sharoitida boshlaganman ishni. Hech qanday katta narsalarni qilmaganman. Bo'lishga bozorga sotish bilan ish boshlaganman. İmkaniyatlar yaratıldı. Şevket Mirziyev yine rehberimiz katta yönelişler açıp verdi bizlere, imkaniyatlar verdi. Şuradan faydalanıp yine şunu deyip işlerimizin kengetirişini muvaffakiyet bulduk, kengetirişe. Ondan köprak masulat işlep çıkaramız hazır bu vaxtda. Bazara girişimiz, destek bölüşü yaparken bulsam, piranik bilmiş mi? Ruletlerini, yengi kremle, nerselerini, epkem ismini deyen mecazlarımızın taleplerine binaen hareket ettik. Örgen işe, mesela şimdi sihlara varıp işlerini örgendik, hareket ettik, izlendik, hazırlı nege geldik. Yani şimdi ben yakka tedbirkarlığını 14. yılda başlayan bulsam, hazırlı vakti kine getirip, ailevi karhana kılıp, fazletlerime, gelirlerime, tavşırgamam bu işlerimle. O'quvchilar kasb-hunar, tadbirkorlikni boshlash va biznesni rivojlantirish bo'yicha o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Mana bugun maktabimizda voyaga yetmagan yoshlarni kasb-hunarga qiziqtirish maqsadida Mening kelajakdagi kasbim mavzusida ko'rgazmali o'quv seminar trening tadbiri o'tkazildi. Biz bu tadbirdan juda ham katta taassurotlarga ega bo'ldik. Ayniqsa qizlar uchun kelajakda muhim bo'lgan kasblardan pazandachilik, tikuvchilik, to'quvchilik kabi kasblarning sirlarini va ushbu kasblar orqali kelajakda tadbirkorlik qilish sirlarini ham o'rganib oldik. Seminar ishtirokchilari yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlashda davlat rahbari boshchiligida amalga oshirilayotgan ishlar, shart-sharoitlar va imkoniyatlar haqida gapirishdi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.